sxolid ibn valid mujohidga dars bo'lar xolid ibn valid bu xolid ibn valid roziyallohu anhuxolid ibni valid mujohidga dars bo'lar xolid ibn vaid dushman safin sindirar xolid ibn valid خالد ابن بليد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بوحق أبو بكر رضي الله عنه جاء مكتوب يولي كيجن أبو بكر رضي الله عنه دان مكتوب كجواب كلا ده خالد كبيروق حمثن قربتشه ular eng xatarli odamlar murtadlar islomga eng xatarli odamlar ayoli bormi yamoma mintaqasi degan hammasini qir ibn Walid yana abu bakrga javob yo'llaydida men bitimga kelishib qo'ydim endi bu bitimdan qaytmayman degandan keyin abu bakr radhiyallohu anhu ham rozi bo'ladi undan keyin ibn Walid bu yamoma mintaqasida 2 oy muddat qolib atrof muhitdagi murtad bo'lgan qabilalarni birma bir fath qilishlikka sariyalar jo'natib bu yerda tartib intizom qilishlik uchun qolib ketadi yamoma mintaqasidagi kishilar sulhga rozi bo'lgandan keyin ozgina vaqt o'tmasdan islom keltirishadi yamoma ham islom keltiradi va islomi go'zal bo'lib keyinchalik futuhatlarda qatnashganligi ham tarixlarda zikr qilinadi endi hamma xatarli bo'lgan kishilar birma bir yiqitildi birma bir sindirildi tormor qilindi islom uchun murtadlar tarafidan endi xatar yo'q lekin mana bu voqealar hammasi hijratning 11 birinchi yilida boshlanib abu bakr radhiyallohu anhu xilofatni avvalida hijratning 11 birida yakunlangan shuncha qurbonlik shuncha bo'lgan mashaqqat bir yilda ollohni izni bilan poyoniga yetdi holidbvalid ikki oy muddat o'sha yerda ishlarni tartibga solib turgandan keyin abu bakr roziyallohu anhu tarafidan maktub keladi holivai hali bir tuzuk quruq dam olgani ham yo'q askarlar ham rohatlangani yo'q Khalid ibn Walid hali madinaga ham borgani yo'q lekin abu bakr radhiyallohu anhu dan shoshilinch xabar keladida Khalidga iroq futuhatlarini boshlashlik to'g'risida maktubda shunday yozilgan ediki iroq tarafga yo'l olgan hattoki iroqqa kir ubulla mintaqasidan yurishni boshlagan va fors ahlini ya'ni fors ahli o'sha vaqtida majusi bo'lgan fors ahlini islomga taslim bo'lgani bo'ldi bo'lmasam qatl qil va ularni dinida bo'lgan millatlarni ham qatl qil arab bo'ladimi ajammi, farqi yo'q islomga taslim bo'lsa bo'ldi bo'lmasam Forsga qo'shib ularni ham qatl qil lekin hadafing xiyro bo'lsin xero bu iroqda bir mintaqa bo'lgan bu mintaqa arablar yashaydigan mintaqa bo'lgan bu mintaqa juda boylikka to'la bo'lgan yer bo'lgan hamma tarafdan ziroat bo'lsin tijorat bo'lsin boshqa boshqa narsalar bilan boy bo'lgan yer bo'lgan shuning uchun abu bakr roziyallohu anhu hadafing maqsading hiyro bo'lsin hero aytib o'tdik arablar yashaydigan mintaqa bo'lgan lekin bu arablar o'sha vaqtida Fors imperatoriga taslim bo'lib fors imperatorini hukmi ostida bo'lgan mintaqa bo'lgan bu iroq janglariga kirishlikdan oldin fors imperatori to'g'risida ozgina to'xtalib o'tsak fors imperatori o'sha davrda yagona bo'lgan imperatorlik bo'lgan juda ham madaniyatda bo'lsin taraqqiyotda bo'lsin askariy tizimda bo'lsin boshqa boshqa tijorat ziroat bularni hammasidan yetuk bo'lgan imperatorlik bo'lgan hukmdorlik qilib turgan yer maydoni forsni yunon shimolidan to pokiston mintaqalarigacha cho'zilgan bu fors imperatorligini davom etishligi melotdan oldingi oltinchi asrlardan to melotdan keyingi yettinchi asrlargacha davom etgan tasavvur qiling qariyb 1300 yil bu fors imperatorligi hukmronlik qilgan tarixda bu hazlakam muddatmaski bir hukumat 1000 yildan oshiqcha hukumat qilishligi melotdan keyingi 7 asr fors hukm uchun eng gullab yashnagan asr hisoblanadi asosan bu asrda qirq yetti yil qirq sakkiz yil o'sha rasulullohini davriga taqaladi qirq yetti yil 48 yil hukmdorlik qilgan anu sharvan ismlik fors kisrolaridan biri o'sha davrda eng gullab yashnagan davrga ya'ni meloddan keyingi yettinchi asrga taqaladi anu sharvan rum imperatorligi bilan fors imperatorligini o'rtasida juda katta to'qnashuvlar vujudga kelgan o'sha qissa alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda zikr qilgan Alif lam mim fi al-ardi wa hum min ba'di g'alabihim oyati o'sha anu davrida nozil qilingan anu sharvan shom mintaqalarida Justinian boshchiligidagi rum qo'shiniga g'olib bo'ladi anu sharvan ya'ni fors qo'shini rum qo'shiniga g'olib bo'ladi bu qur'oni karimda zikr qilingan rasululloh sallallohu alayhi va sallamni besatidan 8 yil chamasida bu anu sharvan vafot qiladi bu vafotidan keyin buni o'g'li bo'lgan isro pares taxtni egallaydi otasidan keyin undan keyin buni o'g'li bo'lgan shiri kisro ya'ni bu anai sharvanni nabirasi bo'lyapti ana sharvan vafotidan keyin ba'zi bir oiladagi kelishmovchiliklar oiladagi nizolar ba'zi bir qatillar boshlangan bo'ladi ya'ni taxtga nomzodlik shunga o'xshagan ichki ixtilofatlar ana sharvan o'g'li kisro parvez hukmdorlik vaqtida uning o'g'li shiri kisro bir ulg'ayib voyaga yetgandan keyin o'zini otasini hibs qiladi hibs qilgandan keyin ozgina vaqtdan keyin uni qatl qiladi ya'ni katta jarima, ki o'zini otasini hibs qilib undan keyin qatl qilishlik undan keyin bundan ham yomonroq bo'lgan ishni amalga oshiradiki o'sha kisro sulolasiga tegishli hamma kelajakda nomzod bo'ladigan vali ahdlarni birma bir qatl qilib tashlaydi kichkina bo'ladimi katta bo'ladimi erkak jinsiga mansub bo'lgan kisro sulolalarini hammasini qatl qiladi ya'ni tarixda zikr qilinishicha 18 ta kishini qatl qilganligi lekin alloh subhanahu va taolo buni ko'p hukumati davom etmasligini iroda qilgan o'zini hukumati o'zini hukmdorligi boshqaga o'tib ketishligidan qo'rqib shunday nomzodlarni qatl qilsa ham olloh subhanahu va taolo ko'p davom ettirmadida 7 oy chamasida o'zi ham o'ldirildi shiriy yo'q qilingandan keyin kisirolar xonadonida taxtga loyiq bo'lgan kishi qidirila boshlagan kim endi taxtni boshqaradi shiriydan keyin taxtni erkaklardan yadajar ibn shahrayar ibn parvez degan bir odam boshqargan bu yazdajarni taxtga o'tirishligi shunday bo'lganki bu ham o'sha kisrolar xonadonidan bo'lgan qanday bo'lib bu shaxs qolgan shiriy tarafdan o'ldirilmasdan zikr qilinishda tarixda o'sha shiriy nomzodlarni valiy ahdlarni qatl qilayotgan vaqtida yazdajar kichkina bolakay bo'ladi uni yaqinlari shiriydan berkitib o'lmay qolishlikka sabab bo'lgan qachonki shahrayor o'ldirilgandan keyin xonadonda kisirolar xonadonida muzokara ketganki kim endi taxtga hukmronlik qiladi fors saltanatiga kim egadorlik qiladi degan bir muzokara ketgandan keyin o'sha şey yashirib qo'ygan kishilar yazdajarni ko'rsatishadi mana bizda bor undan keyin yazdajar hukumatga o'tirib o'sha fors saltanatini go'daklik vaqtidan ya'ni yosh bola bo'lgan vaqtidan boshqaradi lekin shiriy bilan yazdajarni o'rtasida besh to'rt yil vaqt o'tadi shiriy bilanyza bola hukmdorlikka kelguncha o'sha besh to'rt yilni ichida sakkizta yana kisrolar hukmronlik qilgan aksari ayollardan tashkil topgan bu hukmronlik chunki shiriy ko'pchilik nomzodlarni qatl qilgan valiy ahdlarni lekin o'sha yazdajar zohir bo'lib to saltanatga kelguncha 5-4 yil vaqt o'tgan ungacha 8 ta aksari ayollardan tashkil topgan kisrolar boshqargan mashhurlaridan asha bo'ron degan bir ayol fors saltanatini boshqargan o'sha ayol to'g'risida rasuluoh sallou alayhi vsallamga xabar kelganda o'sha mashhur hadis alloh va taolo hargiz bir qavm najot topmaydi o'z hukmiga ayol kishi boshliq qilinsa yoki bo'lmasam o'zlarini ishiga ayol kishini boshliq qilgan qavm hargiz najot topmaydi deb o'sha ayol haqida rasululloh salllohu alayhi vasallam bayon qilgan ya'ni bu hadis ommaiy musulmonlarga ham tegishli bo'lgan hozirgi kungacha ham bu hadisni hukmi sobit xullas kalom yazdajor saltanatni boshqargan vaqtida iroq tarafdan islom futuhatlari boshlanadi bu yazdajor hali hukumatga saltanatga kelishlikdan oldin ayollar boshqarayotgan vaqtida rustum degan bir qoid bo'lgan askariy qoid bu qoid saltanatni lashkar tizimiga boshliq bo'ladi endi o'z uz o'zidan lashkar tizimiga boshliq bo'lgandan keyin va saltanatni ayollar boshqargandan keyin bu saltanat ayollari o'z uz o'zidan rustumga muhabbat qilishadi chunki erkak yagona erkak shu va saltanatni boshqarayotgan kisrolar ayol kishilar bo'lganligi uchun ko'p ahamiyat bermaydi va ayol kishilar lashkariy askariy ishlarga ko'pincha qobiliyatlari bo'lmaganligi uchun rustum hukmronlikni ko'proq o'zi oladi endi yazdajor kelgandan keyin endi bu erkak kishi keldi saltanatga yaz rustumni qoidlikdan bo'shatib bo'shatormaydida askariy qoid bo'yicha lavozimida qoldiradi endi bu qoid rustumni hozirdan bilib olishligimiz yaxshi sababi ibn al valid bilan bo'lgan to'qnashuvlar va muzokaralar bo'ladi shuning uchun buni bilib olganligimiz yaxshi rustumni yazdaj kelgandan keyin qoid bo'lgan va o'zini lavozimida qolganligini iroq bo'lsa o'sha davrda fors hukmronlik qilgan bir mintaqadan hisoblanadi viloyatdan kattaroq lekin o'ziga mustaqil bo'lmagan bir davlatcha edi lekin forsga tobi edi endi iroq o'sha şey davrda sharqiy tarafida fors zabollar yashagan janub tarafda esa arab zabonlar yashagan o'sha şey davr lekin fors saltanatini poytaxti o'sha şey, iroqni sharqiy tarafida joylashgan madain uchta işte shaharni o'z ichiga olgan poytaxtcha hisoblangan ammo janubiy tarafida arab zabonlar yashagan va o'sha sharqiy forslarni poytaxti hisoblangan madain deb nomlangan joyni bevosita oldida xiyora degan mintaqa bo'lgan bu xiro o'sha iroqlik arab zabonlarni go'yoki markazi hisoblangan Aynan abu bakr roziyallohu anhu Khalid ibn al-Walidni iroqqa jo'natganda o'sha yerni maqsad qilgan edi birinchi bo'lib o'sha yerni ishg'ol qilinsa undan keyin qolgan futuhatlar davom etadi birinchi hadafimiz o'sha xiro bo'lishligi kerak deb noma yo'llagan edi xero o'sha davrda firot dengizi g'arbida joylashgan edi aytib o'ting xero arablarni iroqdagi markazi hisoblangan o'sha yerdan turib qubaga kisro saltanati tarafidan ozroq salohiyat berilganida o'sha yerdan turib boshqarardi dijla daryosini yon bag'rida joylashgan kichkina shaharlardan iborat bo'lgan kisro saltanatini poytaxti ammo holid valid yuzlangan ubulla mintaqasi esa iroq janubida joylashgan arab jazirasini sharqiy tarafida joylashgan mintaqa bo'lgan bu mintaqa sharqdan kelgan kiyimlar, hinddan bo'lsin xitoydan bo'lsin kelgan kiyimlarni tijorat asosida qabul qilib oladigan mintaqa bo'lgan juda ham aytib o'tdik tijorat sohasidan ham va ziroat sohasidan ham har bir tarafdan yetuk bo'lgan iroq musulmonlarni hadafiga aylangan birinchi bo'lib o'sha yer va aytib o'tdik musulmonlar o'sha davrda hech narsasi yo'q bo'lgan sahrodan kelgan bu sahroda na asal bo'lsin na biror bir sut mahsulotilariga tegishli bo'lgan mahsulotlar yaxshi yetishtirilsin ammo iroqda bo'lsa asal bo'lsin sut bo'lsin xurmo bo'lsin va boshqa ziroatga tegishli meva cheva hamma yo'q to'lib toshgan undan tashqari tijorat sohasida ko'plab yutuqlarga erishgan mintaqa bo'lgan endi askariy holatini aytadigan bo'lsak fors qo'shinini o'sha davrda eng kuchli jihozlar bilan jihozlangan hisoblangan hattoki har bir fors sartalatini askari boshiga temirdan bo'lgan bir o'zini harbiy sohasida puxta ekanligini bildiradigan bir mig'rafa deyiladi o'sha narsa kiygan va jasadida to'liq temir sovutdan iborat bo'lgan kiyimlar kiygan har bir jasadini to'sib qilich zarbasidan himoya qiladigan sovutlari bo'lgan har bir askarini albatta bu narsa urushda himoyani baquvvatlashtirsa ham tezlikni susaytiradi endi bundek himoyaga ega bo'lgan tezligi past bo'lgan lekin hamma jihoz bilan jihozlangan qo'shinga ustidan hech narsasi yo'q yengil qilichidan boshqa va juda tez harakatlanadigan arab xolid qo'shini bilan to'qnashish kerak bo'ladi aslida islom futuhatlari iroqdan boshlanishligidan bir qancha muddat muqaddam Qachoniki qachonki holidibnr valid yamoma mushkilasini yakunlab turgan bir vaqtda jazirani sharqiy shamolida joylashgan banu bakr qabilasida istiqomat qilgan islom qo'mondonlaridan bo'lgan musanna ibn haris al-Shaybani radhiyallohu anhu bu kishi rasulullohaivani qo'lida iymon keltirgan banu bakr qabilasi ya'ni Iroqning janubida joylashgan arab jazirasini sharqiy shamolida joylashgan mintaqa bo'lgan bu kishi askariy odam bo'lganligi uchun atrofiga bir necha otliqlardan iborat bo'lgan jangchilarni yig'ib fors saltanatiga hujumlar uyushtirar edi bu hujumlar kichkina kichik hujumlar lekin bu hujumlardan asosiy maqsad g'animat olishlikdi gohida sharqdan gohida g'arbdan hujum qilib g'animatlar olib sekin sekin musanna ibn Haris al-Shaybani shayboniyni shuhrati mintaqa bo'ylab yoyiladi qachonki hijratni 11 birinchi yili yamoma mushkuloti yakunlanayotgan vaqtida zilqada oyida abu bakr roziyallohu anhuni huzuriga madinaga boradi musanno borib abu bakr roziyallohu anhudan izn so'raydiki meni qavmimga amir qilingda meni atrofimdagi odamlar bo'ysunsinki menga itoat qilsinki men iroqqa hujum qilsam dushman safin sindirar xolid ibn valid mujohidga dars bo'lar xolid ibn valid dushman ertalabki eshitirishlarimiz mana shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun tashakkur alloh subhanahu va taoladan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh urush sirlarini bilar shiddat bilan jang qilar dushman undan qaltirar xolid ibn valid uhman safin sindirar xolid ibn vaid mujohidga dars bo'lar xolid ibni valid mag'lubiyatni unutgan itoat mahkam tutgan doim janglarda yutgan xolid ibni valid mag'lubiyatni unutgan itoat mahkam tutgan doim janglarda yutgan xolid ibn xolid ibnda bo'lar xolid ibn vid dusman sar Khalid ibni valid mujohidga dars bo'lar Khalid ibni valid